Oyimni tug'ilgan kunlari. Tug'ilgan kunlarini faqat Yevrosonda nishonlaydigan bo'lib qoldik. Ну mayli, muhimi sog' salomat bo'lsinlar. Ham ko'rgani, ham tabriklagani kelyapmiz ballon bilan, to'g'rimi? Ko'tar, ketdik. Olisdagi yagonam, mushti onam, omonmisiz, sog'misiz? Umringiz uzoq bo'lsin. Har doim shunaqa chiroyli mama bo'lib yuring. Lekin keyingi safar uyda nishonlaylik, kasal bo'lmang boshqa. Iltimos. Har doim tug'ilgan kuningizda bir umuman boshqacha narsalar sovg'a qilganman. Uy, mashina. Endi erga tegdim, meni to'g'ri tushuning. Faqat gul beraman bu safar. Hech narsa olib kelmanglar dedimu. O'ylab qarasam, shu paytgacha umuman sizga telefon sovg'a qilmagan ekanman. Shuning uchun mana shu telefon sizga, mama. Har doim video tashlaysiz, menga xira bo'lib keladida, shunday g'alati bo'laman. Nimaga o'zimni onam, man o'zim iPhone ishlatib, nimaga oyimga telefon olib bermaganman shu paytgacha deb o'ylab qoldim. Faqat undan kattaroq anaqa narsalar olib bergan ekanman, lekin telefon olib bermagan ekanman. Baxtimga har doim sog' salomat bo'ling. O'sha gapim, necha marta tug'ilsam ham sizni bolangiz bo'lib tug'ilishni judayam xohlayman. Baxtingizga sog' bo'ling, iltimos, tuzalib keting. Yevrosonga ham kattakon rahmat. Mana shularga Oyimni- ko'proq rahmat aytgin. Nega? Sizlardan ko'p xabar oladi. Voy, chiqib ketdilar o'sha Yo'q, joyga. Rostdan. Yo'q, to'g'ri, o'tgan safar ham shu yerda davolanganlar oyim. Shuning uchun ham qo'rqmasdan tashlab ketganman. Xuddi o'zini onasidek qarashadi, baraka topishsin. Qani, ochingchi. Bugun ay chiqdi qorg'a.